Части знания русского языка нужны и для тех, кто приезжает в Россию трудиться. Россия президенты Владимир Путин Россия Федерациясыге ишлаш мақсадыда кирайоткен бошқа бір давлат фуқаролары үчін яңи қонунды ишке шурмоқчы. Агар бу қонун ишке түшедіген болса, көпчілік Россия Федерациясыге кира алмайды. Албатта, бу қонун, бу таклиф нималардан иборат еді. Келіңлер, барчасыны ушбу видеоролик арқалы біліп оламыз. Хоп! Владимир Путин Россия кирмоқчы болаяткен, башқа давлат фуқаролары үчін нималарны таярлап қойганыны өзіден іштіп біліп алсак. Marhamat. Rusça tushunmaydiganlar uchun qo'ldan kelgancha перевод qilib beraman. Marhamat. Поступление в учебные заведения России иностранные абитуриенты проходят тестирование по русскому языку, чтобы они, как и российские граждане, могли подавать заявления сразу в несколько вузов. Эти тесты должны иметь единый стандарт, общий для всех вузов страны. Я прошу решить эту задачу. Общие правила в части знания русского языка нужны и для тех, кто приезжает в Россию трудиться. Надо определить и закрепить уровень владения языком с учетом реальных потребностей при трудоустройстве, при общении в повседневной жизни, с учетом профессиональных требований наших социальных и культурных норм поведения. В том числе выработать единый федеральный алгоритм работы с детьми приезжих, не владеющими или слабо владеющими русским языком. Прошу коллег представить соответствующее предложение. Халбатта, ушбу видеороликте остыге бардона лайк, абона болин, ва комментарий кисмиге са, өз изохингизни язып калдырин. Хоп, Путин деген гапларини эшитдик. Путин нема демоқчи? Келинглар, анчанчасига тушунтириб берсам. Путин Россияга ишлаш мақсадида кириб келаётган бошқа бир давлат фуқароларини, яъни русчасига айтсак, мигрантларни Россияга келмоқчимисан, демак албатта рус тилини ўрган. Маъки олиб qumni ushlab olib gidemama demagin demoqda. Parkda stares o'tirgan. Ti karmani babushka, shpioni kuda. Ya babushka, pomogite, pomogite ya babushka, pomogite. Ishga borganda ko'cha-kuyda yurganda ruslar bilan qiylanmasdan muloqot qilish shart demoqda Vladimir Putin. Va o'shandagina kelib ishlasin, patentini olsin. Xullas muammosiz ishlab soqqasini qilib yurtiga qaytsin demoqda. Va Rossiyada o'qimoqchi bo'lgan boshqa davlat fuqaro yoshlari rus tilini bilsa kiritilsin va obязательно imtihonni ham davlat universitetida bo'ladimi yoki xususiy universitetida bo'ladimi imtihonlarni rus tilida va albatta umumiy katta zalda, ya'ni rus fuqarolari yoshlari birgalikda o'sha yerda hamma bilan birgalikda topshirsin demoqda. Intihomdan o'tsa universitetga qabul qilinsin demoqchi va undan tashqari o'sha yerda ishlayotgan migrantlarni farzandlarini rus tilini yaxshiroq bilish uchun rus tilini chuqurroq o'rgatilsin. Xullas, ruschani bilsang Rossiyaga kir, bilmasang kirma demoqda. Xo'p, xullas har kuni har xil qonunlar chiqmoqda barchasi migrantlar uchun. Nima bo'lgan taqdirda ham do'stlar, musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling. Agar salondan yangi mashina oladigan bo'lsangiz, o'zini pullarini sizga 100 dollarga o'tkazadi. Lekin siz o'sha pulga nimalar sotib olsangiz bo'ladi. Kelinglar, bizga bog'lansangiz, albatta mashinangizni orqasiga kattagina chixo, bir dona sumkasi, bitta dona jaynamoz mashinada turadigan o'sha dejurniy va bitta organizer issig'ida sovuq, sovuqda issiq dusha berib turadigan va albatta o'sha 4ta polida asalidan originalidan sotib olsangiz bo'ladi. Bu polilarda afzalligi shundaki, bu polilar ancha muncha polilardan zo'r, rossiyski original hisoblanadi. Ko'p polilar bilasizlar, Xitoydagi bo'lgani uchun tezda buzilib, tezda eskib, tezda erib ketadi. Ekrandagi nomer yoki apisariyadagi nomerlar orqali bog'laninglar. 100 dollar evaziga siz polni mashinangizga himoya qoplamalarini sotib olsangiz bo'ladi. O'zimiz tavsiya qilamiz.